Transport xizmatlari sifatini oshirish, aholiga zamonaviy xizmat turlarini ko'rsatishni joriy etish maqsadida O'zbekiston Respublikasi Transport vazirligi tomonidan keng ko'lamli ishlar amalga oshirilmoqda. Jumladan, xorijiy davlatlarga vaqtinchalik ishlash uchun chiqib ketayotgan fuqarolarning o'z vaqtida manzillariga xavfsiz yetkazib qo'yishni tashkil etish maqsadida O'zavtotransservis mas'uliyati cheklangan jamiyati avtobusda tashuvlarni amalga oshirishga ixtisoslashtirilgan milliy korxonasi tashkil etilgan edi. Mazkur korxona parkini zamonaviy avtobuslar bilan ta'minlash borasida Xitoy Xalq Respublikasining Yutong kompaniyasi bilan 2018-yilda imzolangan shartnomaga ko'ra 168 dona ko'p o'rindiqli zamonaviy avtobuslarni sotib olish bo'yicha kelishuvga erishilgan edi. Mazkur zamonaviy avtobuslarning 100 tasi respublikamizga olib kelindi. Ushbu avtobuslarda haydovchi va yo'lovchilar uchun barcha qulayliklar yaratilgan. Konditsioner, salondagi iqlim nazorati, aktiv va passiv xavfsizlik tizimlari shular jumlasidandir. Avtobus 51 nafar yo'lovchini o'z bag'riga sig'dira oladi. O'rindiqlar yumshoq bo'lib, har bir yo'lovchiga maksimal darajada qulaylik yaratilgan. Agar zarurat bo'lsa, o'rindiqlarni old va orqa tomonga siljitish hamda yon tomonga ham sozlash mumkin. Har bir yo'lovchi o'rindig'i ustida havo deflektori va individual yoritish lampalari ham bor. Shuningdek, yo'lovchilarning qo'l yuklarini joylashtirish uchun salonning yuqori qismida maxsus joylar ajratilgan. Uzoq safar davomida yo'lovchilarning zerikmasligini ta'minlash maqsadida avtobus saloni yuqori klassdagi media tizim va ikkita monitor bilan jihozlangan. Bundan tashqari, rul boshqaruvida bo'lgan haydovchiga ham alohida qulayliklar yaratilgan. Haydovchining ish joyi yaxshi jihozlangan. O'zavtotransservis MCH korxonasi ushbu yangi avtobuslarda samarali faoliyat ko'rsatishni tashkil etish maqsadida maxsus tanlov asosida 120 ga yaqin haydovchilarni saralab oldi. Ularning malakasi maxsus o'quv dasturi asosida muntazam ravishda oshirib boriladi. O'zbekiston Respublikasi Transport vazirligi tomonidan talab yuqori bo'lgan yo'lovchilarning katta oqimi harakatlanayotgan xalqaro yo'nalishlarda avtobus qatnovlarini tashkil etish borasida muntazam o'rganish ishlari olib borilmoqda. Shu bugunga qadar qo'shni Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikiston va Rossiya Federatsiyasi shaharlariga jami 17 ta yo'nalishda muntazam avtobus qatnovlari yo'lga qo'yilgan. Bulardan 7 tasi Qozog'iston Respublikasiga: Toshkent, Chimkent, Toshkent, Olmaota, Toshkent, Qizilo'rda, Toshkent, Turkiston, Nukus, Ushkunur, Chirchiq, Ushkunur, Toshkent, Qarag'anda, Ostona yo'nalishlarida. Qirg'iziston Respublikasiga esa Toshkent, Bishkek, Tojikiston Respublikasiga Toshkent, Dushanbe, Samarqand, Panjikent, Termiz, Dushanbe, Denov, Dushanbe. Shuningdek, Rossiya Federatsiyasiga 2 ta: Toshkent, Nijniy Novgorod va Toshkent, Qozon yo'nalishlari shular jumlasidandir. Muntazam avtobus qatnovlarining nafaqat poytaxt Toshkent, balki mamlakatimizning boshqa shahar va tumanlari markazlaridan ham yo'lga qo'yilayotgani aholimizga yanada qulaylik yaratmoqda. O'zavtotransservis MCH korxonasi aynan mana shu jarayonda fuqarolarimizni xavfsiz va o'z vaqtida manziliga yetkazib qo'yishni amalga oshiradi. Hozirda korxona Rossiya Federatsiyasiga Toshkent Omsk, Toshkent Ufa, Toshkent Moskva, Toshkent Yekaterinburg, Toshkent Samara shaharlari o'rtasida muntazam xalqaro avtobus qatnovlarini yo'lga qo'yishni rejalashtirgan. Mazkur masala bo'yicha O'zbekiston Transport vazirligi Rossiya Federatsiyasining vakolatli davlat organlari bilan muzokaralar olib borilmoqda.